Man yegan somsalarning ichida eng mazzalisi shu mayda-mayda bir yutumli somsachalar bo'ldi. Birgalikda tayyorlab ko'ramiz. Sizga retsept yoqsa, like bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Ishoning, tayyorlagan somsalaringizni ichida eng mazzalisi shu bo'ladi. Suv, tuz va семечка yog'ini qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz va un solib, o'rtacha qattiqligida xamir qilamiz. Tayyor bo'lgan xamirni 20 daqiqa tindirib qo'yamiz. Bu orada начинка ni tayyorlab olamiz. Qiymaga bitta piyozni qirg'ichdan chiqarib qo'shamiz, tuz va har xil ziravorlarni qo'shib aralashtirib qo'yamiz. Tingan xamirlarni 6 ta bo'lakka bo'lib, zuvala tayyorlab qo'yamiz va yana 5 daqiqa tindirib qo'yamiz. Tingan xamirlarni qo'l yordamida ochib chiqamiz va orasiga xohishga ko'ra uydagi bor margarin yoki saryog'ni surib chiqamiz. Shu tariqa 6 ta xamirni ketma-ketlikda qo'lda yoyib chiqamiz. Yoyilishi juda ham oson. 5 daqiqa vaqtingiz ketadi. Yoyilgan xamirlarni yaxshilab bosib, orasidagi havolarini chiqarib, konvert shaklida o'rab chiqamiz va selofan paketga solib, yarim soatga muzlatgichga tindirishga olib qo'yamiz. Tingan xamirni un yordamida yoyib chiqamiz. Yoyilgan xamirni ingichka qilib kesib chiqamiz. Chuchvaradan ko'ra sal kattaroq kessangiz, shunda mayda-mayda somsachalar tayyor bo'ladi. Kesilgan xamirlarga начинка ni solamizda, xohishga ko'ra tugib chiqamiz. Men to'rtburchak qilib tugdim. Xohlasangiz, yumaloq yoki uchburchak qilib tugishingiz ham mumkin. Somsachalar ustiga tuxum sarig'i va kunjut sepamiz. 180 gradusda qizib turgan duxovkada 30-35 daqiqa pishirib olamiz. Issiqqina somsalar tayyor bo'ldi. Siz ham tayyorlab ko'ring. Agar ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga iftorga keling.